Bu dunyoda jannat monan yerlar bisyor. Bu dunyoda oq qaro ellar bisyor. Ammo yo'qdir bu dunyoda sendek diyor, jonim ichra jonimdirsan O'zbekiston. Tuprog'ingda ajdodlarim izi qolgan, bobolarim terlarining tuzi qolgan, har gardida momolarim ko'zi qolgan, jonim ichra jonimdirsan O'zbekiston. O'zbek ilim, nur diydam qarog'imsan. O'zbek ilim, osmonim o tuprog'imsan. Ham quvonchim, ham baxtim o firog'imsan. Jonim ichra, jonimdirsan O'zbekiston. Beshigingda allalading dunyolarni, dunyo ochgan necha-necha daholarni, bolam deding yuraklari adolarni. Jonim ichra, jonimdirsan O'zbekiston. Soh Qur'on qo'llarida qalqon bo'lding. Ulug'bekning nigohida osmon bo'lding. Mirzo Bobur yuragida armon bo'lding. Jonim ichra jonim dursan O'zbekiston. Bir bo'lsang yana...